Agar qarasang, o'lib qolishing mumkin. Sanji! Voy, Sanji! Ha, bo'ldi, bo'ldi, shikoyat qilishni bas qil. Hammasi joyida bo'ladi. O'ylamasdan ish qilmagan. Ularni yarmidan ko'pini o'zing kung-fu bilan urganmisan, to'g'rimi? Xo'sh. O yana san o'zing juda ham kuchli eding. Mani maqtashga urinmagin. Yaramas harom. Iflos. Voy, katta ekan. Bu ayolni ovozi edi. Sohilda bir odam qo'yga belangan. Siz Baliq tumanidan kelgansiz. Xo'sh, nima bo'ldi u yerda? Doktorni chaqiring. Man doktorman. Yo'q, qarama, Sanji. Man uni burun qonashdan o'ladi deb o'ylagandim. Suv parisi malikasi. Suv parisi malikasi. Cho'qintoy. Oy, Franki, Hachi va Sanjiga qarashda menga yordam bera olasanmi?